Ko'ngli xufton, qalbi kemtikdan kemtik 7 yoshli qizcha bilan qizimni maktabida biroz suhbat qurdim. Bolakay hech kimga qo'shilmas, tanaffusda tashqariga chiqib o'ynamas, boshini kitobdan ko'tarmasdan o'qir ekan. Ovozimni pastlatib, "Isming nima?" deya gapga soldim. "Ismim Shukriya." "Dadangning ismi nima?" "Bolakay jim." "Oyingni yaxshi ko'rasanmi?" boshini sal qimirlatdi. "O'qishni yaxshi ko'rasanmi?" "Ha, bilasizmi xolajon, agar men yaxshi o'qib maktabni tugatsam, katta o'qishga kirarmishman." "Sen kim bo'lasan katta bo'lsang?" "Hech kim, yaxshi qiz bo'laman." Javobidan yoqa ushladim. Yaxshiroq gapga soldim. "Qizim, yaxshi qizlar qanday bo'ladi?" "Yaxshi qizlar maktabda yaxshi o'qib, yaxshi katta o'qishga kirishadi. Keyinchi, keyin sahar quyosh chiqmasdan tahorat qilib, boshida ro'moli bilan ota-onasini u dunyoda yaxshi yashashlari uchun duo qilib, namoz o'qib, o'zi o'qiydigan katta joyda tez-tez Qur'on o'qib, ota-onasini eslab turadi." "Qizim, o'zi o'qiydigan joy qayerda ekan?" "Uzoqda. U yerda hamma onasini duo qiladi. O'sha joyda qizlar, bolalar ko'p. Ular o'qituvchilarini qori bobo, qoriya momo deb chaqirishadi. Maktablari bizni maktabga umuman o'xshamaydi. Katta-katta namoz o'qiydigan minbarlari bor." "Sen ko'rganmisan o'sha maktabni?" "Yo'q, o'zim bormaganman. Har kuni tushlarimda ko'raman." "Yo Allohim." Bu qizchani gaplaridan hayratda qoldim. Unga yana yuzlandim. "Shukriya qizim, ilohim niyatingga yetgin bo'lam. Senga kim aytgan bu gaplarni?" deya so'nggi savolni berdim. "Hech kim aytmagan. Qo'shnimiz Nazokat xolani ota-onasi Xudoni yoniga borishganda, xola har kuni sahar turib namoz o'qiydilar ekan. Men nega deb so'raganimda, boboing bilan momoingni yaxshi yashashlari uchun degandilar. Shunga dadam bilan oyim Xudoni yonida. Shunga undan ota-onamni qiynama deb har kun saharda yalinib o'tiraman." 7 yoshli qizchaning gaplari badanimni titratib yubordi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.